Sotilgan va qaytganlarni ko'rsatamiz. Necha pulga olindi? Qaytdi, aka. 10 milliondan. Buchi? Sotildimi, qaytdimi? Ilhom tog'a kanali. Necha pul olindi? 6 million. 6 million. Bu qizmi? Ha, tashabbus. 6 million? Yo'q. Bu necha pul olindi? 13 million. 13 million. Qo'zilar necha pul olindi boy bu? Bular 23dan berdim men. 2 million 300 dan berdingiz. Mana shu qo'zilar 2 million 300 dan. YouTube'da bu. Demak, Ilhom tog'a kanali YouTube. Aka, necha puldan bo'ldi bular? Uzilib ketdi. Chiqamadikda. Tortdim. Hey, yuring, ey, yerda bor ekan, ey, shuni olasiz. Necha pul bo'ldi bular? 5,5. Ikkalasi. Mana shu ikkalasi 5,5. Bu qiz necha pul sotildi? Ila olindi. 20,5 olindi. Ana shu qiz. 20,5. Sotilgan va qaytganlar ko'rsatamiz, aziz do'stlar. Sigir necha pul bo'ldi ekan, boy aka? 12,5. 12,5. Lekin qani? Mana shu yerdagi, shu yerda. Orqasidan so'ramadi-ku. 8 9 10. Sigir necha pul olibdi? Mana shu qo'zilar 2 milliondan olibdi. Sigir eshitmadi. Ko'rsatamiz hozir. Aka, olindimi, sotildimi? Aytib ketsak yaxshi bo'lardi. Qancha? 23,5 ga sotilibdi mana shu qizimiz. 23,5 ga sotilibdi. Mana shu sigir 27 millionga sotilibdi. Bu necha puldan oldingiz bular? Necha pul bo'ldi? Ikkalasini 12 200 dan, ha? 12 million 200 mingdan bo'libdi. Shu ikkita xonadon. 12 ekan. 12 200. Aka, necha pulga oldingiz sir? 10 million so'm. 10 ho'kizcha? 10 million so'mga. 12 200 dan bermagan. Olib. So'raysiz ha, necha puldan oldingiz? So'raysiz ha. Bersin. Qanchadan oldingiz buni? Aka, narxini ayting bular. Ha? 600 oldik. Ikoni. Ikkalasi 14 million 600 bor. Urg'ochi buzovlar. Buzov to'g'ri. Bu necha pulga olindi? Necha pulga olindi? Ha, amaki necha pul bo'ldi bu? 18 million. Mana shu. Ona bola qo'y necha pulga oldilar? 62. 6 million 200. Urg'ochimi? Qo'chqor. Qo'chqor, zo'r. Baraka topingizlar. Yana chiqsa qo'yamiz. 6 millionga olindi buvamiz. Ha, bu buzovchi. Buzov tonalar necha pulga oldingiz aka? 22. Ikkovi 22 bo'ldi. Urg'ochimi? Urg'ochimi? Ho'kizcha. Ikkovi 22. Mana Bu necha pul olindi mana bu qora? Aka, siz necha pul oldingiz? 17. 17 millionga mana. 17 bo'ldi. Buchi? Bu necha pul bo'ldi ho'kiz? 14,5 deydimi? 14,5. Zo'roq qiling. 14,5 ga oldingizmi aka siz? Oldingizmi? Ya ho'kizni olyapsiz, e. Og'ayni sigir necha pul bo'ldi? Aka, sigir sotildimi? Qancha? 18 million. 18. Aka, sizniki ham sotildimi? Necha pul bo'ldi? Yana ikkita qoldi. Necha pul bo'ldi aka? Pulini aytib keting. Sizga qarab ikkita bo'ldi, yana ikkita qolsa 9. Aka, pullarini aytib keta olasizmi YouTube'ga? Buni puli aka ikkovi 24 million 600 ming. Buni 24 million 600 ming. Asiya qilib turibmiz. 24 million 600. Chiroqchi mashina bozori, Chiroqchi mol bozori. Sotilgan va qaytgan. Uka, narxini aytib ketalasizmi? Necha pul oldilar? 10 million, 10 million. 10 million. Gap yo'q. Ho'kizchani. 10,5. Ho'kizchami, sigirmi? Sovdi, sovdi. Suti bor. Bolasi qani? 11,5 deysizmi? 10,5 zo'r olibsiz. 10,5 millionga olibsiz. Boshliq, ho'kiz nechi pul bo'ldi? Narxi aytmadi. Yana asfalt ko'cha deyapti. Ular nechi puldan sotildi? Sotildi? Qanchadan? 7,5. Ona bola 7,5dan. To'rtta bir joyga 7,5 milliondan sotilib mana shu qo'ylarimiz. Aka, nechi pulga oldingiz? Endi qaytyapti. Qanchadan? Qanchadan qaytdik? 8,5dan. 8,5. Qo'zilar nechi puldan bo'libdi? Tortib ketdi. Sigirlar kelyapti. Amaki, qochib turasiz. Sigir nechi pul bo'ldi, aka? Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 60 dan qaytdim. 60 milliondan mana shu sigirimiz qaytdi. YouTube'da videosi bor bu sigirni. Sotilmabdi. Sigir nechi pul bo'ldi? Olindimi, qaytdimi? 35 million. Siznikichi? 23,5. 23,5 million ho'kiz. Ho'kiz. 25. Sigir. Narxini aytamiz. Ha, aytmaydi. Sigir nechi pul bo'ldi mana shu jiyan? 17,5. 17,5 deymi? Ha. Olinganmi endi qaytgan? Olingan. Ha. Aka, ho'kizlarni nechi puldan oldingiz? Ikkovi bir joyga 30 bo'ldi, ha? Yashang. Gap yo'q. 15 million, 15 milliondan bir joyga 30 bo'ldi. Sigir nechi pul bo'ldi aka? 15. 15. Qo'zichoqlar nechi puldan bo'ldi? Olindimi? 2,5. Aka, ho'kiz nechi pulga oldingiz? 15. 15 million. Bu lekin bo'layotgan ekanda. Böyle sog'lom ekan. Zo'r. 15 million. Ha, Kelajagi bor. Kelajagi bor ekanda. Yana kelyapti. Aka, ho'kizchani nechi pulga oldingiz? Aka, oldingizmi buni? Qaytdim. 9 oldik aka, 9. 9, yashang. 9 millionga olibdi mana, sotilgan. Qo'y nechi pul bo'ldi? Qaytdi. Nechi puldan qaytdi? 5 milliondan. 5 milliondan qaytdi. Og'ayni, ho'kiz nechi pulga sotildi? Или qaytdimi, olindimi? 42 millionga olinibdi mana shu ho'kizimiz. 42 million so'm. Ho'kiz olindimi, jiyan? Bu. Bu aytmadi. Sarka olindimi, sotildimi? Olindi. Qaytdi. Qanchadan qaytdi? 15. 1,5dan qaytdi. 15. 35 milliondan sigir qaytdi. Bo'ldi. Ayting. 97 lik. 539 90 91. 90 91. Mana shu sigirga. 15 ta sigir bor. Aloqaga chiqaversin deyapti. Aka, nechi pulga oldingiz? 13. 13. Xunojim. Sizchi aka, qanchaga oldingiz? 13. Siz ham 13. Qancha bo'ldi aka? 31. 31. Olindi, ha? Olindi 31. Qo'zilar nechi puldan bo'lgan bo'lsa? Qo'zilar ikkovini 46. Ikkovi 46 olindi. Qo'zi nechi pul bo'ldi? 35. Chiqib kelyapti. Aka, nechi pulga olindi? Qaytdi? Olindimi? 21 million olinibdi. Ya qaytdimi? 21 million. Uka, nechi pulga oldingiz buni? Nechi pul oldingizmi? Qaytdimi? Oldingizmi? 14 millionga olibdi. 14 millionga olibdi mana shu. Qanchaga olindi? 9 million. Ikkalasi. Вот, стоп. Qanchaga? 9 million dedingiz. 4,5 dan. Baraka toping. Bularchi, bularichi bu sariqlar. Silak. Silak nechi pul? Ona bola. U ikki qo'zi qancha bu? Sotish kerakmi? 5,5. 5,5 debdi ikki qo'zi. Aka, ho'kiz nechi pul sotildi? Olindimi? Qanchadan? 13 dan qaytdi. Qo'ylar, qo'zilar nechi puldan bo'ldi, aka? Aytalasizmi? 3 million 5,5 million. 3, 5,5 milliondan bo'ldi. Sigir nechi puldan bo'ldi ekan, e? Aka, sigirlar nechi puldan bo'libdi? 17 27. 17 27. 17 27. 5 6 har xil. Yana kelyapti. Ho'kiz nechi pul bo'ldi? Aka, qanchadan qaytdi bu? 33. 33 dan qaytdi. Endi 33 olindi. Qaytganini ham olinganini ham bilmadim. Pul bo'ldi ho'kiz, qizil. Mana shu uka aytmadi hech qaysi. Ho'kiz nechi pul bo'ldi ekan? Narxini aytasiz? Buchi? Bu qorachi? Qora ham shunday. 22. Sarka nechi pul bo'ldi? Oldingiz? Sarkani 1 million 400 olindi. Gap yo'q. Baraka toping. 1 million. Aka, ho'kizchani nechi pulga oldingiz? Ya qaytdimi? 6. 6 million oldingizmi? Aka to'g'risini aytmadi menimcha. Ichkilar nechi puldan bo'ldi? Ya qaytdim. Qanchadan? 66 dan. Qo'ylar nechi puldan bo'ldi ekan? Egizda 6 million 600. Gap yo'q. 6 million 600.